Talabam tushibdi. Nima sovqotyapman desam, eshik ochiq qolibdi-yu. Ey, Vizrus, tur. Ha, turdim. Nima qilamiz? Yaxshiyam shu dam olgani chiqibmiz toq Yuring. boqida. Bet ko'zimizni yuvib kelaylik. Birinchi men. Ha, To'xta. Men toza havoga chiqib kelaman. Yaxshi va yomon xabar bor. Xo'sh. Yomon xabar, suv chiqmayapti ekan. Yaxshi xabar yo'q. Uf, tushunmadim. Yuzrus, yuringda. Nima? Nima debdi? Danger Forest. I, bo'ldi, men ma'nosini bildim. Bu so'zlar ma'nosi ingliz tilida yozilgan ham ma'nosi xavfli o'rmon degan ma'no. Rostdan. Rostdan mana danger xavfli, forest o'rmon. Yuring. Tupurganskiy. I, taxta zaxiramiz tugabdi-yu. Taxta zaxira ketdi, unda o'rmonga kiramiz. O'rmondan taxta chopamiz. Bo'pti, o'zi asallar. Ana shu bolta olib oling, bolta. Boltani o'zini oling. Boshqa narsa kerak emas. Kirka ham olib olavering, kerak bo'lib qolsa. Kirka. O'zingiz sandig'ingizga solmadingizmi narsa? Yo'q. Qilib qo'ymadim, omborxonada bordir. Bilmadim. Qaysi biri meniki? Siznikimi? Sizniki mana bu tomondagi. Qaysi mana bu tomon? Bu yoqdagi. Tamom. Ha. Bolta bilan mol. Bo'ldi, ketdik. Eshiklarni yopib yurmaysiz ekanda siz, ana shu sovqotgansiz kechqurun. Men kechqurun yopib qo'ygandim, oxirgi marta siz kirgansiz. Ketdik. Shu. Ichkariroqdan chopaylik a. Kallami? Tushunmadim. Ha, bu Anetdayam. Tushunmadim. Siz prikol qilmayapsizmi? Yo'q. Menimcha bunda bizdan oldingi yashaganlar video olishgan shekilli, hazillashib saxta bo'lsa kerak, yuravering. Mayli. Nimadir sasiyapti. Sezdingizmi? Qon. Tushunmadim. Uf, shu sasiyapti-ku. Fu, jirkanchligini ketchup sasib ketibdi. Ketchupdir a? Yoki bo'ri nimadirni o'ldirgandir-da. Keyin qo'yavering. Ketdik. Ammo ichkariroq tushunmadim. Ha, bu gul ekan. Tushuntirib bera olamizmi? Yo'q. Nima? Yo'q. Rangi o'zgarib ketganmi? To'xtang. Oq daraxtlarning oldida bitta neger. Ha, bo'pti. Umuman tushunarsiz. Bizga yaxshi o'rmon deyishuvdi-yu. O'rmondan chiqib ketib qoldik-ku. Astag'firullah. Biz aldashdi shekilli cho'ta. Biz aldashdi. Ketdik, ustiga chiqib ko'ramiz, oyog'imiz sinmasa. Qisilmang. Va, sakra. Voy. Va. Uy. Sal qolsa oyog'im sinardi. Tushing bo'ldi, yetar. Va. Tush. Suv, mayda ko'l bor ekan, qarang. Ana toshmi? Shumi? Fu, buncha sassiq. Voy. Qabrlarmi? Qabr? Oldin nima, bu yerda qabriston bo'lganmi? Bilmasam. Ketdik. Tushunmadim, bu yerda o'rgimchak to'rlari. To'xta. Bu yerda Xristian belgisi. Fu. Joyida yo'q qilish kerak bu belgini. To'g'ri aytasiz. Bo'ldi, yetadi. Ya, nima qilyapti bu yerda o'rgimchak to'ri, qo'rgimchak to'ri ham mayli. Voy, boshqa nimadir bormikan qiziq? Yuringchi. Ana skeletlar bu. Voy, qo'rqib ketdim. Tushunmadim, bu rostakam qonmikin a? Bilmasam. Yana ikkita qon. Yo'l emasmi? Yana bitta qon. To'xtangchi. Yana qon bor. Bu yerda qonlar bor ekan. Mana. Bunday yurgan, bunday yurgan. Kimdandir qochganda bu kim qonni bo'lsa ya. Buncha sassiq. Tushunmadim. Bu prikolga o'xshamayapti. Qoching. Bu yerdan tezda turish kerak-ku. Yo, kimdir siz prikol qilyapsiz, to'g'risini ayting. Yo'q, men bunchalik qilmanu. Bo'pti unda. Men daraxtlarim boshla. O'stiraylik. Ha, bo'pti. Melisaga xabar berish kerak edi. Nimaga bu yerga xavfli o'rmon deb yozilganligini? Bilmasam. O'tin chopmay ketyapmiz-u, yuring, o'tin chopib chiqaylik. Kechqurun sovuq bo'lyapti. Lekin mana mashina chopib ketaveramiz. Mashina yetar-a? Ha. Voy. To'xtang-da. Bu ham sasiyapti. Fu. Yuring. Fu. Ana qabrlarchi. Meni nima bo'lyapsiz? Ikkinchi etaj bo'm-bo'sh lekin. Mana endi taxtalarimizni qo'yamiz. O'ta kamga o'xshab tuyulmayapti. Rosa. Men ana suv chiqmayapti dedingiz-ku, ana shuni tuzatib turaman. Siz men daraxt chopib keling. Jicha nafas oling toza havoda. Vizurus. Vizurus. Ketyapman. Bitta yuring. Bo'ling, bo'ling. Yuring. Bizga bu endi oshib tushdi. Bu endi oshib tushdi. Biz sotib olgan uyda bunaqa narsalar yo'q, atrofida hech narsasi yo'q deyishadi-yu. Kecha kuni ham mana shu yerda o'tiruvdi-ku. Mana shu yerda? Tushunmadim. To'linoy. Omma lekin aytishardi. Odamlar aytgan, xo'netda qishloq bor edi-yu, xo'naqda bir ekanimizda. Va yuring aka tushdi. Yuring, yuring, yuring. Yuring, uxlaylik. Tezroq. Eshikni yoping. Eshikni yoping. Kim bu? Tushunmadim. Skelet. To'balim, astag'firullah, astag'firullah. Kiring, kiring, kiring. Kirdim, kirdim, eshigingizni yoping. To'balim. Skeletmidi? Bilmadim. Ko'zimizga ko'rindi shekilli. Ha, mayli. Uxlaylik. Chicha gaplashib o'tiraylik. Siz unday yotib olavering. Yomon kun bo'ldi. Qiziq, kecha kuni ham yo'q edi-yu bunaqa narsalar. Ha. Haligi aytishuvdi nimalar? Nimalar aytishuvdi-yu qishloqdagilar, uyoqqa bormanglar, la'natlangan ertaga to'lin oy kechasi bo'ladi deyapti-yu. Qo'rqib ketibman, bu nima ekan deb. Meni uyqum keldi. Bo'pti, yorib, hozir uxlang. Yoting, bo'ldi. Bo'pti. Qaytib kiryapman. Voy. Turing, jin bosyapti. Turing. Nima bo'ldi? Siz havoda uchib turuvdingiz hozir. To'ba, allami? Yo'q, rost. Mana yerda turuvdingiz. Men hojatga kirganiga qo'rqib qoldim. Yuring, kuzatib beraman. Bo'ling. Siz kimsiz? Vanada kimdir bor, kimdir bor. Bo'ldi, kim? Men kirmayman. Yo'q. Qani? Bilmayman. Men bitta odamni ko'rdim. Keling. Hojatga o'tib qo'ymay. Yuring, siz joyingizga o'tib qo'ymay. Bo'ling. Bo'ling, men maqa qarab turaman. Bo'ling. Bo'ldi, ketdik. Siz chiqib turing, men ham o'tib olay. Bo'ling. Ana ketdim. Voy. Oh, bo'ldi. Tushunmadim. Astag'firullah. Tavba qildim. Bo'lyapti. Kimnidir ko'rdim. Hozir kimnidir ko'rdim. Nima bo'lyapti? Ona. Virus. O'rmonda kimdir turuvdi. Ha. Qo'rqinchli narsalarga berilmasdan uxlaylik. Tushunmadim. Tezroq uxlaylik. Virus. Uchyapti turuvdingiz. Astag'firullah. Bo'ldi, uxlaylik tez. Bo'ldi, uxlang, boring. Ana turdik. Voy. Men ko'zim yumib. Virus. Taxtalar ham kam. Taxta olgani boramizmi yana? To'xtang, siz qolavering, o'zim boraman. Bo'pti. Virus o'zini jo'natib xato qilyapmanmi deyman-da. Uyda o'tiray. Nima bo'layotganiga tushunmayapman do'stlar. Voy dod! Voy dod! Tushunmadim. Yordam beringlar. Tushunmadim. Virus. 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 Qansiz? Virus. Virus. Qansiz? Virus. Virus. Voy, voy, qayerga ketdi? Obunachilar, virus yo'q. Virus. Tezdan 02 ga qilmasam bo'lmaydi. Tezroq bo'l. Bo'pti, obunachilar, video tugadi. Xayr. Salomat bo'linglar.